Mavzuda davom etamiz. Hazrat Navoiy azaldan ilm-fan va madaniyat markaziga aylangan Qo'qna Samarqandda ham bir muddat yashab, ijod qilganidan xabardormiz. Alomaning Qo'qna kent bilan bog'liq hayoti va faoliyati adabiy muhit rivojiga qanday ta'sir ko'rsatgan? Shu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqotlar, izlanishlar xususida galdagi lavhada so'z boradi. Ma'lumki, Hazrat Navoiy 15-asrning 60-yillari ikkinchi yarmida Samarqandda yashab ijod qilgan. Bu haqda taniqli adabiyotshunos olimlar Vohid Abdullayev, Botirxon Valixo'jayevlar o'z asarlarida ma'lumotlar keltirgan. Ularda qayd etilishicha, Alisher Navoiy Samarqandda mashhur olim Fazlulloh Abdullayev xonadonida yashagan. Uning madrasasida fiqh ilmi, tilshunoslik va adabiyotshunoslikni chuqur o'rgangan. Ulug'bek madrasasining mudarrislari Mavlono Aloy Shoshiy, Mavlono Olim Samarqandiydan ta'lim olgan. Samarqand adabiy muhiti vakillari bilan yaqindan tanishgan. Bu esa shoir ijodiga ijobiy ta'sir ko'rsatib, Badoyi ul Bidoya, Divoni Foniy divonlari, Hiloliya qasidasi, shuningdek Xamsa va Majolis un Nafoisda o'z ifodasini topgan. Navoiy hazratlarining o'zlari Majolis un Nafoisda faqir tahsil uchun Samarqandga borganimda degan jumlani ishlatadilar va shundan kelib chiqib, ko'pchilik ustozlarimiz yakdil fikr bilan shunday xulosaga kelishganki, Alisher Navoiy Samarqandga aynan ta'lim olish uchun va pirga yetishish ilinjida Samarqandga kelganliklarini ta'kidladilar. Navoiyning ilk devondagi g'azallar bilan keyingi devonlar, xususan Oqquyunli muxlislar devoni deb shartli ravishda nomlanadigan 1471-yilda tartib berilgan devondagi g'azallar qiyoslanganda, ular orasidagi farqlarni ko'pchilik olimlarimiz aynan shu Samarqandda yozilgan bo'lish ehtimoli juda ham yuqori deb hisoblaydilar. Bundan tashqari, Navoiy Samarqandda Sab'atu Abxur nomli asar yozganligi ma'lum qayd qilinadi. Bu Fazlulloh Abulaysiy dargohida fiqhni, arab tilini o'rganish asosida o'zining o'rgangan yangi so'zlari haqida bir lug'at tuzgan. Yetti dengiz deb nomlanadi. Bu lug'at ham Samarqandda tartib berilgan, yozilgan deb taxmin qilinadi. Shu yaqin yillarda ham so'zlari bizdan biri Dilorom opa Salohiy Abulays va Abulaysiylar xonadoniga doir maqolalarni e'lon qildilar. Navoiyning Samarqanddagi hayoti haqida ancha muncha bir ma'lumotlar, fikrlar e'lon qilinganligiga qaramasdan baribir hali bu davrning barcha jihatlari yoritilgan deb bo'lmaydi. Samarqandlik navoiyshunoslar yangi tadqiqotlarni amalga oshirishga Qo'qna kentni tom ma'noda jahon navoiyshunosligining markazlaridan biriga aylantirishga astoydil harakat qilishmoqda.